assalomu alaykum yurtdoshlar o'tgan safargi chiqishlarimizda qarz oldi berdisida tilxatni o'rni haqida gaplashgan edik shu chiqishimizdan keyin ko'plab savollar bo'ldi ya'ni tilxatni yozish tartibi haqida bugungi chiqishimizda tilxatni yozilishi haqida ma'lumot berib o'taman tilxat yozuvchi shaxs tomonidan oq qog'ozga tilxatni boshlanadi va xat boshidan taxminiy quyidagi mazmunda tilxat yoziladi men Alif ali aliyevich ikki yil beshinchi may kuni tanishim azizov aziz azizovichdan unga chet el davlatidan uskuna olib berish maqsadida besh ming aqsh dollari miqdoridagi pullarni uchtepa tumanida joylashgan karzinka supermarketi binosi oldida qabul qilib oldim men ushbu pullarga bir oy ichida tanishim a azizovga chet el davlatidan uskuna olib kelib berishga va'da beraman agarda men va'da qilgan vaqt mobaynida uskunlarni olib kelmasam olgan pullarimni to'liq qaytarib beraman deyiladi va uni tagidan tilxat meni so'zim va qo'lim bilan xolislar ishtirokida to'g'ri yozildi deydi va familiya ism sharif imzo va sana qo'yiladi uni tagidan esa xolislar e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa shuki tilxat yozish jarayonida ikkita xolis qatnashishi shart va lozim va xolislarni har biri şey, o'sha bo'layotgan holatdan xabardor bo'lishlari kerak xolislar ism shariflarini yozgan holatda imzo va sana qo'shadi shu bilan tilxatni yakunlangan deb hisoblasa bo'ladi